video montajda yo'l qo'yishingiz mumkin bo'lgan top uchta xato birinchisi trend ikkinchisi chaplash uchinchisi esa shovqin o'ylashinglar mumkin umuman trend chaplash shovqin nima oka qayerdan olgansiz bu so'zlarni deb birinchisi trend bugun bor ertaga yo'q nima uchun chunki trend hozirgi kunda sizlarnig qiziq bo'lyapti yoki o'sha tomoshabinlarga qiziq bo'lyapti lekin vaqti soati kelgandan keyin uzoq aytaman sizga ikki yildan keyin o'sha videoni ko'rsanglar umuman bu soha bu trenddan xabari yo'q odam ko'rsa nima bo'lyapti bu yerda deb o'ylanib o'tirasiz shuning uchun video montaj qilayotgan paytinglarda ssenariy umuman qanaqa g'oya qilayotgan paytinglarda ham har doim to'la qolib trendga bog'lab qo'ymanglar trenddan qaysidir yaxshi jihatini olib ko'ringlar misol qanaqadir trendlar har yili nimadir videolar bir effektlar u trendga faqatgina an video olish montaj qilish stil emas har xil effektlarni ishlatish har xil ana o'sha paytdagi bir narsa prikol bo'lgan voqealarni qo'shish yoki ba'zi bir narsalar qo'shiladi trendga xuddi shunaqa paytda sizlar ommabop bo'lgan trend qilmoqchimisizlar hamma bilgan trend ya'ni dunyo miqyosidagi trendlarni ishlatinglar buning uchun xalqaro o'sha videolarni youtube orqali yoki boshqa ijtimoiy tarmoq orqali xalqaro maydondagi katta katta o'sha soha vakillarini ustalarini ishini kuzatib boringlar shuni unutmanglar trend bugun bor ну ertaga yo'q undan keyingisi chaplash bu hammada bo'ladi shaxsan o'zimda ham mana o'zim ham yozib qo'yaman hammada bo'ladi muhimi tushunish ya'ni o'zingizni qilgan xatoyingizni birinchi o'zingiz tushunib olishingiz kerak kimdir bu sizga mana bunaqa xato qilingan deb aytsa uni urushib ketib qolaversangiz u o'zingizni har doim prav deb bilasiz va o'zizdan xato kamchilik qidirmasdan har doim boshqalardan xato kamchilik qidirasiz montajni professional montajor <imitation> bo'laman deganlar uchun maxsus taklif пrimer pro zo'r ru ikkiyu ikki sakkizta modul effektlardan tortib toki uni eksport qilishga qadar bir yuz o'ttiz bitta video va undan tashqari bepul aftoeffe kursi yigirma beshta video yigirma yettita proyekt o'n besh mingdan ortiq audio va video materiallar o'zbek tilidagi to'liq va mukammal video darslik montaj haqida yanayam jiddiy gaplashamiz umuman montaj qilayotgan paytinglarda to'g'risini aytaman birinchisi umuman cho'chimanglar montaj boshlanglar kadr bo'yashni ham hamma narsani boshlab ketaveringlar har doim birinchisi chaplanadi birinchi ko'proq chaplanadi keyin kamroq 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 bo'lib oxiri bu chaplanishlar yo'qolib sizda professional tajriba paydo bo'ladi albatta shu ko'pchilik bilgan o'sha o'n ming soat qoidasi asosida ya'ni qancha ko'proq shug'ullansanglar o'zinglarni kelajaginglar uchun bu shuncha yaxshiroq bo'ladi e'tibor berayotgan bo'lsanglar 'shu uchta mavzu tanlangan bo'lsak ya'ni bugun barcha mavzularimizi uch kara uch deb nomladim o'zimga ya'ni har bitta mavzudagi uchta mavzu tanlagan bo'lsak har bitta mavzuga yana uchta uchtadan har xil turlarga bo'lib javob beramiz ya'ni munoq qilib aytganda sizlarga to'qizta mavzu degandan ko'r uchta mavzuni har bittasini uchga ucha bo'lib tushuntirsam bu ancha sizlarga qulayroq va yaxshiroq bundan tashqari bir xil mavzuni gapirib o'tirganidan ko'ra qiziqarliroq mavzularni gapirganim yaxshi sizlarga demak trendni ko'rdik chaplashishni ko'rdik ana endi eng muhimi bu shovqin hisoblanadi shovqinlar bu audio shovqin va video shovqin hisoblanadi audio shovqin sifatsiz mikrofon sifatsiz kamera sifatsiz joyda tasvirga olish umuman rejalashtirilmagan holda tasvirga olish yoki montaj qilish yoki montajda audio bilan ishlash ya'ni sound dizaynni bilmasdan turib ishlash bu o'sha audio shovqinni yuzaga keltiradi ya'ni eshitayotgan odam ovozinglarni yaxshi eshitmaydi yoki ya shu ovoz sabab videoni ko'rmasligi mumkin video shovqin bo'ladigan bo'lsa keraksiz mana shu effektlar keraksiz har xil bir narsalar qilaman ranglar berish odamni bo'yayman deb avatar qilib qo'yish ko'k rangga chaplab qo'yish bularni hammasi noto'g'ri bo'yashdan o'zi agar mana kadr bo'yab ko'rganlar yoki aynan haqiqiy koloristlar ko'rayotgan bo'lsa bilishadiki noto'g'ri bo'yash orqali o'zi odamlar sun'iy noyislarni ya'ni shovqinlarni paydo qiladi shuning uchun kadr bo'yayotganda to'g'ri bo'yanglar va audio bilan ishlayotganda to'g'ri e'tibor qaratinglar sabab mana mana shu videoni asosiy ellik oltmish foizini audio tashkil qiladi sifatli gapirsam sifatli sizlarga gaplarim yaxshi eshitilsa videoni ko'rasizlar ikkinchi narsa bu o'sha videoni sifati video ham yaxshiroq rang barang chiroyli bo'lib kadrga yaxshi bo'yalgan bo'lsa video No, no. ya'ni ikkalasi uyg'un bo'lsa audio va video birgalikda shu juda insonga yoqimli va yaxshi video hosil bo'ladi professional montajor bo'laman deganlar uchun maxsus taklif primer pro zo'ru ikkiyu ikki sakkizta modul effektlardan tortib toki uni eksport qilishga qadar bir yuz o'ttiz bitta video va undan tashqari bepul after effects kursi yigirma beshta işte, video yigirma yettita proyekt o'n besh mingdan ortiq audio va video materiallar o'zbek tilidagi to'liq va mukammal video darslik montaj haqida yanayam jiddiy gaplashamiz